Assalomu alaykum qadrli teletomoshabinlar. Bugun biz yana bir bor Namangan viloyati Chust shahriga keldik. Ya'niki Chust xalqidan, Chust aholisidan qisqacha tezkor savol-javoblar o'tkazamiz. Demak, biz bilan qoling, biz boshladik. Tayyor. Tezkor savollar beraman. Tarix va sport yo'nalishi va o'zingiz tanlagan sohani tanlang. Agar to'g'ri javob bersangiz, salom yo'llash imkoniyati bor sizga. Biz O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasi nodavlat telekanallari mening yurtim sevimli Zo'r TV. Umumiy hammasidan biz amaliyotga kelgan yosh jurnalistlar maktabidanmiz. Sport sohasini tanlasangiz yoki tarixni tanlasangiz shulardan savol beraman. Agar to'g'ri javob bera olsangiz, tarixdan uncha yo'qman, kechirasiz. Sportdan nimaga? Mana misol uchun mayli, sportdan savol beraman. Chusta kuni kecha Murodjon Ahmadaliyev jahon chempioni bo'ldi. Shunga o'zingiz fikrlaringizni bildirasizmi? Kim o'zi u? Qayerlik? Murodjon Ahmadaliyev, Chustlik, Bog'ondan 91-chi yil. Bunchalik ko'tarilib ketadi deb so'rayolmagan hech kim, lekin harakatli bo'yiz shunchalik darajaga erishdi. Rahmat, Chustimizni shunchalik ko'tardi. Rahmat sizga ham chiroyli javobingiz uchun. Agar salom yo'llash Sevimli kanaldagi barcha xodimlariga salom yo'llamoqchiman. Sizlarning ham kelgusi ishlaringizda omad. Katta jurnalist bo'lishlaringiz. Yana bitta savolim bor edi, bu umuman boshqacha. Sarvar va Amirxon borasida nima deya olasiz? Shu jurnalistlarni teleko'rsatuv olib borayotgan sizga yoqyaptimi? Juda yoqyapti. Sarvar va Komiljon ishlariga omad tilayman. Bundan-da baland yuksalishlarga o'tishiga tilakdoshman. Rahmat kattakon, maroqli suhbatingiz uchun. Sog' bo'ling. Agar to'g'ri javob bersangiz, salom yo'llash imkoniyati bo'ladi. Biz Zo'r TV sevimli va mening yurtim telekanalidan amaliyotga chiqqan yosh talabalarmiz. Qaysi sohani tanlaysiz? Sport yoki tarix? Xo'p, sport. Demak, Eldor Shomurodov. Tanisizmi Eldor Shomurodov? Sportchi. Futbolchi. Hozir qayerda qaysi futbol klubida o'ynayapti? Xo'p, mayli, Odil Ahmedov taniysizmi? Xo'p, mayli, sizga oson savol beraman. O'zbekistondagi nodavlat telekanallarni qaysi birini kuzatasiz ko'proq? Misol uchun mening yurtim sevimli Zo'r TV, UzReport, Futbol TV yana davom ettirsa juda ko'p. Aha. Asosiy shu 3 ta kanalni kuzatasiz. Rahmat chiroyli javobingiz uchun. Sog' bo'ling. Sizga qiziq savollar beraman, agar javob bersangiz, salom yo'llash imkoniyati bo'ladi. Nafaqat Telegram, YouTube, hattoki mening yurtim Zo'r TV sevimli telekanallarda chiqish imkoniyati bor sizda. Xo'p. Sizga geografiyadan savol beraman. Ikkita savol beraman. Oson savollar. Oson. Ha. Birinchi savolim. Misr davlatining poytaxti. Kair. Boshqatdan aytib yuboring. Kair. Kair. To'g'ri. Egipt. Egipt. Ya'ni o'zbekchasiga Qohira, a Kair nazivasi это по-русски, да? Как бы на кириллице. А это второй вопрос, а Qatar poytaxti? Qatar, Doha. Doha. Juda ham to'g'ri javob berdingiz. Agar o'zingiz tanishlaringiz yoki qanaqadir yaqin odamlaringiz bo'lsa, bemalol salom yo'llashingiz mumkin. Rus tilida xohlasangiz, o'zbek tilida. Передаю привет всем моим друзьям, близким, как бы коллегам по работе. Желаю всем удачи. Хорошего дня. Спасибо вам. До свидания. Счастливо. Ассаламу алейкум. Мүмкін сіздерді интервью алсақ? Ана біз жас журналистер мектебінен келдік. Яғни ки менің юртым севімлі Zo'r TV каналдардан. Үште соха бойынша сауал беремін. Спорт, география, тарих. Агар тоғры жауап берсеңіз, салам йоллаш имкониятты болады. Қайсы соханы таңдаған боларсыз? Спорт яки география яки тарих? Мен өзім оқушымын, музыка оқимын. Аха. Хоп. Көпроқ тарихқа қызығамын, қызығамын. Тарихқа қызығасыз, қызығамын. Тарихтың ісін таңдаған болады. Сізге осон битті сауал беремін. Фираун қайсы мемлекет патшасы болған, патшасы? Фираун. Фираун менімше Мысыр. Топа тоғры жауап бердіңіз. Бұндан жүре ham қорсамыз. Енді ikkinchi savolim biroz boshqacharoq, ya'niki geografiyadan savol beraman. Osiyodagi eng katta teleminora qaysi Osiyo mamlakatida joylashgan? Menimcha O'zbekistonda bo'lsa kerak.
hisoblanadi. Yana bitta variant qilib ko'ring, sizga yaxshi imkoniyat. Mana sizga yordam berib yuboraman. A variant Yaponiya, B Xitoy, C variant Janubiy Koreya. Qancha Xitoyda? To'ppa to'g'ri topdingiz. Xitoydagi teleminora Osiyodagi eng katta teleminora turgan. Deyarli savollarga to'g'ri javob berdingiz. Endi salom yo'llash imkoniyati sizda bor. Salom. Butun O'zbekiston xalqiga salom yo'llayman. Aha. Siz ko'rib turgan do'stlarimizga, yaqin birodarlarimizga, xo'p, mana bu xorij davlatlarida nima deydi? Ishlab yurgan musofir do'stlarimizga, aka-ukalarimizga sog'-salomat bo'lsin. Rahmatga kattakon, ishlaringizga omad muhofaza. Sportdan savol beraman, o'zingiz tanladingiz. O'zbekistondagi eng kuchli futbolchi deb kimni bilasiz? Hozirda Eldor Shomurodov, lekin umumiy Odil Ahmedov. Umumiy Odil Ahmedov. Mana O'zbekiston milliy terma jamoasida ikkita darvozabonimiz bor, ya'ni futbol terma jamoasida. Eldor Suyunov, Ignatiy Nesterov. Qaysi birini eng kuchlisi deb o'ylaysiz? Albatta Ignatiy Nesterov. Ignatiy Nesterov. Sizga yana savol beraman. O'zbekiston Osiyo chempionatida nechinchi yil Osiyo chempioni bo'lgan milliy terma jamoa? 1994-yil. Juda ham tasandom, bilog'on ekansiz. Endi mana siz uchala savolga to'g'ri javob berdingiz. Endi o'zingizni yaqin do'stlaringizga salom yo'llash imkoniyati bor. Marhamat, bemalol. Men shu fursatdan foydalanib, oyjoningizga salom yo'llayman. Oyjonimni kelayotgan 8-mart bilan tabriklayman. Rahmat, biz ham umumiy terma jamoamiz nomidan tabriklaymiz. Sizga uzoq umr, baxt, saodat, omad tilaymiz. Sog' bo'ling. Rahmat. Xo'p. Qaysi kanaldan chiqadi? Sportchilar aka. Mana qadrli tele tomoshabinlar, va nihoyat Chust shahridagi sayohatimiz, ya'niki so'rov natijalari o'z yakuniga yetdi va barcha fuqarolarimiz, barcha insonlar qiziqarli savollarimizga qiziqarli javoblarni berishdi va o'zlarini salom va tabriklarini yo'llashdi. Shunday qilib bugungi mavzuyimizni yakunlaymiz. Keyingi dasturlarda ko'rishguncha salomat bo'ling.